Серьезный bir badjahl kuyov topdikmi deyman opangga. Xotiningizga ayting, bizani tiksin. Tikkani yuringda, yuvsin, sasib ketdik. Namuncha bachkanasiz, oyimlar серьезный kuyov deganlarida ishongan ekanman. Sani nima deb o'ylaydi, oyijon? Yig'lab siqilib o'tirgan bo'lsa-chi, a? Namuncha yosh bolasiz. Dushmanni tormor qiling, olg'a. Laylaxon hayda, qo'yingni boqaman. Bo'rilarni hayda, kuchuklar yeydi. To'ydan oldin shunaqa bachkanaligingizni bilganimda umuman tegmasdim. Ish qilib qizim bechora rosa yalingandir, onamnikiga boray deb. Tez bu oyijonni oldiga tezroq bo'lish kerak. Oyijon shunaqa quyib beradi choy. E tavba, hozir oyimlarnikida ham borib shunaqa bachkanalik qiladi. Ura, opam keldilar. Salom, mani otim Og'abek, yuriydilar ukalarim ko'chalarda mag'odin. Undan bir серьезный ko'plab qilamagan kuyovni olibdi, tushundingmi? Yaxshimisiz, kuyov, yaxshi keldinglarmi? Ishlaringiz yaxshimi? Rahmat. Senga серьезный kuyov deb. Anosh. Qani, olinglar. Pochchang серьезный, asabi buzuq, baqirmanglar. Mana erimni aytyapsizmi? Dadangni aytmayman-ku. Yuravermay серьезный, gapiring jicha нежный, qo'ni qo'shni mahalla ko'y yaxshi tanishadi sizni. Hay kuyov, turing, siz ham o'ynang. Erkak kishi o'ynagani bu, o'lgani bu. Turavermang серьезный, gapiring jicha нежный, qo'ni qo'sh mahalla ko'y hamma. Hay kuyov. Ko'chada Po'lat Alemdor, uyda masxaravoz. Turavermay серьезный, gapiring jicha нежный. Ha, supur. Mana shuncha bo'lib ketgancha supur. Kimdir qoqilib yiqilsa shu keladi. Qo'rqiturdingiz, aka. Qo'ling singami, qo'lingga nima bo'lgan? Tek. Uf, nima, siz ko'rish kerak emas bo'lgan narsalarni ko'rib qolaverasiz. Nima, sen aybingni yashiraverasan, o'shani to'g'irlashni o'rniga. Nima qilib qo'ydim? Ey, bitta telefonga qarag'an, soat nechi bo'ldi? Hozir aytaman. 12 bo'pti, aka. Ey, ob havoni ko'rgan, qanaqa ekan? Hozir. Ancha sovuq ekan, kurtka kiying. Bitta netoda. Telefoningni ber-da menga. Telefonni ber. Ber dedim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Aka, Sog'liqsiz? yaxshimisiz? Aka, sinf qo'lida. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. O'tirib tursangiz, telefoningizni diagnostika qilib ko'ramiz. Diagnostika bizada tekin. Nima aybi, nechi pul, qancha vaqt ketishini aytamiz. Sizga ma'qul bo'lsa, remont qildirasiz. Aka, telefoningiz ekrani singan ekan. Hozir bunga original ekran taqib beramiz. Настройка da hech qanaqa ошибка lar bo'lmaydi. Original ekranimizga 6 oy garantiya beramiz. Чистка, влагозащита, установка lar hammasi ichida. Telefoningiz tayyor. Aka, Aka, salomat bo'ling. Apple Service tanlaganingizni xursandmiz. E, gap yo'q lekin. Крышка kuyibdi-ku. Aka, oshqozonga botardi baribir. Yengilroq beshbarmoq заказ qilaylik. E, sen odam podam bo'lmaysan sen. Dime si tú estás pa' mí, como yo estoy puesto pa' ti.